Hali vaqt emasmi? Романтичный bo'ladi. O'zingiz bilasiz. Oyog'ingni quchib yig'lagin. E, uylanma, yo'l. Bitta menga kerak buni kontrakt puliga g'isht qo'yish. Ala asal yelaysizmi? Sahrim bor. Qaravaring, kuyov bola. Sichqonmi? Ukam. Bir minut. Oyog'ini quchib bo'lgan bo'lsangiz, chiqib yordamlashib yuboring. Domla hozir ketdi, bugunchalik menga tegmay tur. Ana kontraktga o'qishga kirgan siz ham ukangiz. Tinchlikmi? Mashhurda ishlaringni deb so'rayapti ukam. Allergiyam bor. A, yo'q e. Boshqa muammolaringiz yo'qmi? Balandroq gapiring, qulog'im yaxshi eshitmaydi. Qaysi biri? Ikkoviyam. To'shdan dig'inakani qizimisiz? Cho'loqmi? Ha? Ha, nima edi? To'ydan oldin menga boshqacha ma'lumot kelganda. Sho'xrog'idan qo'ying. Hozir. O'yinbob bo'lsin. Uzoqqa ketmang, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. O'tirib turing, hozir qaytaman. Yotang. Asal, руки вверх chiqasizqa? Руки вверх eshitasizlarmi? Bilmadim, kecha oqshom tokchada turgandi. Руки вверх eshitguncha chiqib menga yordamlashib yuboring, belim chiqib ketay deyapti. Sen qanaqa odamsan? Men chillalikman, menga mumkin emas. 4 yildan beri chillaliksiz. Bu chilla tugaydimi, yo'qmi? Hech bo'lmasa magnitofonda ovozni balandroq qilib qo'yinglar. Har xil ovozlar eshitilyapti menga. Eshitilyaptimi? Ha, garang akani eshitdim. Tinchlikmi, nima balo?